Kongladı mı farkı yok. Kulağa da. İlk yarım yine bu laftan. Sağda özmesine gel. Sağolun. Yaşamışsın. Oh, ya. Taruzla bu taruzla. Kaç buldun bu lafta kabul et? 1200 veriyorum. Ha, 1200 sondan bu laf kilosu. Optum yana tarzan kılamız. Optum bu tarzan kılamız. 1000 sondan. 900'den veriyorum. Hoş. Dükkanla telefon kısa, telefon numarı kaldırasın mı? Ait numarın. Numarı aitin. Ait numarın. 95'i. 252. 252. 32. 33. 33 rakamı çıksa sana. O dükkanlardan telefon kılışan mümkün de. Optum eti bir ala. Mingden bir ağımız öyle. Assalomu alaykum aziz obunachilar, qadrli do'stlar, marhamat. Metro Salaverdan birinchi vaqtdan chiqqan joylarda chap qo'l aviakassamiz bu. Vladivostok aviakassasi biletlari juda ham arzon. Marhamat qilasizlar, ekranni pastiga telefon nomerlar qo'yganman. Bemalol telefon qilib 24 soat davomida gaplashib o'tsangizlar bo'ladi. Moskvadan O'zbekistonga dunyo bo'ylab biletlar sotiladi arzon. Sifatli ishonarlar do'stlar, 2-3 yildan beri o'zim shu yerdan bilet olaman, o'zim reklama qilib boraman aziz do'stlar. Marhamat kutib qolamiz, ekranni pastiga telefon nomerlar qo'yilgan. Vladivostok aziz do'stlar, soati ertalab 9 dan kechki 8 gacha telefonda aloqada. Marhamat. Assalomu alaykum aziz do'stlar, qadrdonimcha kanalingiz yaxshi ketsa, kanalda yangi bo'lsangiz, har doim bizga obuna tugmachani bosinglar, bir dona mosh udan like bosamiz. Bugun nasib bo'lsa Buxoro viloyati Qarako'l tuman mol bozori yonidagi dehqon bozordan video qilamiz. Bu yerda faqat bozor kunlari bo'ladi. O'shanga hozir qovun, tarvuz aksiya bo'lyapti, aksiya. Bu yerda qovunlarimiz bor ekan. Aka qanchadan bo'ldi qovunlar? 2500 so'mdan bo'lyapti, ha. Bular deganda bo'lsa nasib bo'lar. 2000 so'm. Xo'sh. Chiqasizmi nimaga? Ana ko'l bo'ylab. Telefon nomer qoldirasizmi? Ayting. 94. 94. 320 62 83 raqamiga yetkazsa, dastavka qilib beraman deylar, yetkarib. Xo'sh, magazinlar telefon qiladimi? Farqi yo'q. Qilayotsizlar. 2,5 mingdan bo'lyapti. Savdo o'zbekistonga. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Hozir men. Taruzla bu taruzla. Kaç buldun bu lafta kabile? 1200 veriyorum. Ana 1200 somdan bu laf kilosu. Optum yana tarzan kılamız. Optum bu tarzan kılamız. 1000 somdan. 900'den veriyorum. Hoş. Dükkanla telefon kısa, telefon numarı kaldırasın mı? Ait numarın. Numar aitin. Ait numarın. 95. 95. 252. 252. 32. 32. 33 rakamı çıksa sana. O dükkanlardan telefon kılışan mümkün de Optum eti bir ala. Mingden bir ağımız öyle. Makke ne bu? O da yoksa. Ha, kon, taruz. Kon, kaçadan bile siladan mı? Başka. 3000 yen yani konlar öyle. Bir kançılık 2000'den böyle yaptı. Makke oruklayan bu. Uruqlar qanchadan bo'libdi uruqlar aka, assalomu alaykum. Uruqlar 3800. Makkalar 3800'den makka uruqlarimiz. Bug'doylar, bug'doy nech pul? Bug'doy 2700. 2700'den bug'doylar. Har xil nimalar bor. Shulay patiska bosib qo'yamiz. Qorako'l dehqon bozoridan bo'lib tushyam kela. Pomidorla qanchadan bo'libdi? 3 kilosi 10,000 bo'libdi. Bodring nechi? 3000. 3000 bodring, bolgar, shirin bolgar. Bozor nima vaqt? Sabzilarchi? Sabzi 4000. 4000 sabzidan kilograssa qarak. 1000 so'm. 1000 so'm. Azob bo'lyapti sizlar. Kartoshka 4000 so'm. 4000 dan kartoshkada. 13000. 13000 dan bo'lsa. Qimmat emasmi? Arzon arzon zakirini. Arzon arzon savas kilograssini. Qarakul. Tuman nimalardan? Ha, amaga sağ olun. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qanchadan bo'libdi pomidorlar? 3000 so'm.
3000 so'mdan banklarda bo'lyapti. Dehqon azonza, dehqonlardan harakat tuman mol bozor yonidagi bozordan bo'lyapti. Vaqtinchalik bo'ladi, har bozor kuni bo'ladi bu yerda. Dehqon bozori nimasi yo'qqa? Qarat sentrda dehqon bozori bu. Arxillardan bu. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rahmat. Salom bo'lsa yo'llang Rossiyadagilarga. O'g'illar azmomi. Kartoshkalar qanchadan bo'libdi? 5000 kartoshka. Boyimjonda 4000 ini. Kadi ham bo'lgan, kadilar ham bor. Like, podpiska bosib qo'yinglar kanalda yangi bo'lsangizlar. Mana shunday narx-navolarni chiqarib yuboramiz. Mol bozor yonidagi dehqon bozordan bo'libdi videoda. Samsadan, Samsadan. Samsadan video qilamiz. Samsada qanchadan bo'ladi aka? 6000. Samsada bo'ladi. Qaraqo'z samsalari. Yaxshi, qo'y. Rahmat, yaxshi. Buni yoqqan bo'lsin. Like, podpiska bosmaydi. Rasul deb tomosha qilib o'tirgan bo'lsa, qaraqo'z samsalardan bo'ladi. Sirroli, sirroli, hammaga qarang. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qanaqa zo'rmi? Rossiya kanalimi? Aha. Qanchadan bo'lyapti samsalar? 15 mingdan. 15 mingdan. Qaraqo'z samsasami? Qaraqo'z samsasi. 15 mingdan bo'ladi mana. Xo'sh, Qaraqo'z tuman bozori yo'lda bo'libdi. Qo'pda shashlikdir. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Qanchadan bo'libdi samsalar? 15 ming so'm qaraqo'z samsalari. Rossiyada o'tirib tomosha qiladida, Qaraqo'ldan o'rnashamiz ko'p. Ha, keyin kelishadi ular keyin. Video qiling, o'sha yerga borsin deb so'raganlar mana 15 mingdan. Shashliklar bu har xil. Like, podpiska bosib qo'yinglar kanalda yangi sizlar. Vay, idea. Mash bundan bo'libdi, tamam, yaxshimisiz? 70 ana shashliklar. Qaraqo'l mol bozori yonida bo'lib syomkada. Xo'sh, kelaverasizlarmi shu yerga? Chiqasizlarmi? Mana shashliklar bu. Mana chiqinglar, salom bo'lsin yo'llaringlar. Mana shashliklar. Shashlikdan bo'libdi ular. Shashliklar arzon bo'ldi. 70 bo'ldi aka. 70. Bu koftami, nimami? Koftasimi, farqi yo'qmi? Farqi yo'q, farqi yo'q. Farqi yo'q, aralashmi, nimami? Mana qavrg'achaliklar ham bor. Aha, qavrg'aliklar ham mana shashliklar. 70 bo'ldi. Yana qayerda nimangiz bu? Salovoy, yo'q, shu yerdan faqat. Qaraqo'l ichida. Yangi bozorda bo'ladigan akamiz. Bizlarimiz bor. Ana akamizni taniganlar bo'lsa, kommentariya yozib qoldiringlar. Kelaverasizlar. Ana qo'yaningiz. Qani? Qayerga savdo o'tkazsin? Ha, kela. Samsa, Amazon bu. Bu qoro Qaraqo'l. Vay, vay, vay. Har qanday bo'lgan tashvishlar. Qanchadan bo'libdi aka bular? 16 mingdan. 16 mingdan sixi bo'libdi ana. Mana non ustiga qo'yib. Qaraqo'l mol bozori yonidagi nimalardan syomka bo'libdi. Xo'sh, qo'ldangan harakat qilamiz. Samsa shashligi tayyor mana shunga. Podpiskalar bosgan dehqonlardan savdo qilamiz. Samsa shashligi tayyor mana kelang. Uzumlar qancha bo'ldi topi? Shirg'on uzumlar bo'ldi. Qancha bo'ldi? 12 ming bo'ldi uzumlar. Sog' yaxshi. Like, podpiska bosinglar. Kanaldan g'o'sizlar obuna bo'lamiz.
هر روز دارم بریم 200 یاس کویگن تازه دارم زمانی. خانه لگان چه ولاب؟ 3000 خانه تازه بریم 200. تازه گیست دارم زینه. لایک پاتیشیا. همه گرفتن تو برسته.